sen kim yig'laydi? 94-bob. Tez-tez suratga ol va suratga tushib tur. Har bir umr yashab o'tilishiga haqli. Demak, istalgan umr yozib olinishiga ham haqli. Tanishlarim menga tez-tez ta'til chog'larida qanday maftunkor manzaralarni tomosha qilganliklarini, ularning bolakaylari bayram konsertida hammani hayratga solganligini to'lib toshib, hayajonlanib gapirib beradilar. Siz bularni suratga tushirdingizmi deb so'rayman men. Jon deb tomosha qilgan bo'lardim. Boshqa safar deya javob berishadi ular. Fotoapparatni zaryadka qilishga vaqt bo'lmadi. Keling, o'zim sizga hammasini gapirib beraman. 100 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan yaxshi degan gap bejiz aytilmagan. Fotografiya asosiy xotiralarni muhrlab, saqlab qo'yadi va biz oradan yillar o'tganidan keyin ham suratlarga qarab ularni xotiramizda tiklashimiz mumkin. Yodimda, bolalik paytimdan otam hamisha oilamizni suratga olib yurardi. Mana, biz hammamiz dala sayriga chiqqanimiz. Mana, men birinchi marta otamning mashinasini haydayapman. Mana, oilaviy do'stlarimiz bilan tabiat qo'ynida aylanib yuribmiz. Bularning hammasini otam fotosuratlarda muhrlab qo'ygan. Otam navbatdagi safar obyektivga qarab tabassum qilib turishimizni so'raganida men ba'zan achchiqlanardim. U kishidan tezroq suratga olishini so'rardim. "Nega buncha ko'p suratga olasiz, dada?" deb so'rardim men. "Buncha ko'p rasmning nima keragi bor?" Mana endi oradan shuncha yillar sezdirmasdan o'tib ketganidan keyin buning sababini aniq bilaman. O'sha suratlar bugun hayot oqimining tarixiy guvohlari sifatida albomlarimdan joy olgan. Endi bu suratlarni bolalarim tomosha qilib to'yishmaydi. Bu suratlar oilamiz a'zolari bilan biz uchun muhim bo'lgan turmush ikir-chikirlari xususida mulohaza yuritishning ajoyib vositasidir. Tez-tez suratga olib turing. Hayotingizning eng yaxshi lahzalarini qayd qilib qo'ying. Sizni kulishga, ya'niki yig'lashga majbur etgan hamma narsani suratga oling. Bu dunyo ne'matlarini qadrlashga ham o'rgatadi. Hamisha mashinangizda fotoapparat olib yuring. Sayohatga chiqqaningizda esa ikkitasini oling. Oradan ko'p yillar o'tganidan keyin albom varaqlab o'tirish qanchalar yoqimli bo'lishini siz hatto tasavvur ham etolmaysiz.